shubha sizda tug'ilsa, o'sha manbani asl nusxasidan o'rganiladi. Asl nusxasini o'qiladi, tilini o'rganiladi. O'shandan keyin chiqib aytiladi. Qayerda olma yegan degan. Olma yegan degan joyi yo'q. Qur'onda ham yo'q, hadisda ham yo'q. Meva yegan to'g'rimi? Ha, taqiqlangan daraxtdan yeb qo'ygan. Mana bu to'g'ri. Har bitta jumlaning e'tibori bor. Taqiqlangan daraxtdan yeb qo'ygan. Aynan, ha. Keyin yemanglar deb aytdim. Sizlar yedilaring degan. Keyin uzr so'ragan. Keyin xullas yerga sizlarga hayot qilib beraman. Keyin oxiratda yakbi degan, to'g'rimi? Sal boshqacharoq. Ya'ni siz hozir savol shaklini tuzishingizda o'zingizdagi bazadan foydalanyapsiz, sen boshqacharoq. Yo'q, meni maqsadim bironta gap, bitta gapdan ushlab olish emas, men umumiy qilib aytibman. O'sha umumiyni to'g'ri aytish kerak. Siz mendan so'rang, qanday bo'lgan deng, men sizga aytib beray. Bunday aytchi qisqacha qilib, men shunday savol beraman-da, mantiqli o'ylaydigan savol. Bo'ldi, tamam. Alloh taolo odam alayhi salatu vasallamni yaratdi. Yaratish o'zi tarix kitoblarimizda deyarli barchasi badul xalq degan gap bilan boshlanadi. Yaratilish, yaratilishning boshlanishi qanday bo'lgan? Bu tushuncha, bu tortishuv eskidan qadimdan mavjud. Aristotel buni tortishardi, Sokrat buni tortishardi, hamma faylasuflar tortishgan qadimdan. Islom nima dedi? Yaratilishni yaratuvchisi bor dedi. Alloh yaratdi dedi. Aka ishlamayapti mana. Siz ana qayzi qiling va feyiz uning o'zingiz va feyiz. Alloh yaratdi, hamma narsani yaratdi va borliqni, mavjudotni hammasini uchun, masalan, yer yuzida inson yaratish uchun qolgan narsalarni yaratdi. Inson uchun, inson asosiy faktor. Inson asosiy muqaddasot. Alloh yaratgan narsalar ichida insondan komili yo'q yer yuzida. Mana shu barcha ya'ni boshqa faylasuflarning fikrlarini barbod qiladi bu ishlar. Nimaga barbod qiladi? Insondan afzal mahluqot yo'q yer yuzida. Agar tasodiflar bilan, evolyutsion nazariya bilan, agar ya'ni taxminiy tanlanish bilan bo'lganda insondan afzal mahluqotni ko'rardik biz. Insondan afzali yo'q. Endi odamni yaratdi, tuproqdan yaratdi. Tuproqdan yaratdi, bo'l dedi, inson bo'ldi. Allohning qudrati. Biz borliqni yaratgan zotni insonni yaratishligidagi qudratiga shubha qilmaymiz. Keyin odamni o'zidan Qur'onda keladi, uni juftini yaratdi, Havvoni yaratdi. Hadisda keladi, qovurg'adan yaratildi degan. Masalan, odamni o'zidan olib yaratdi degani, odamni qovurg'asidan yaratdi. Bu joyda bir qancha majozlarni aytadi bizni ulamolarimiz. Qovurg'adan nima uchun yaratdi? O'zidan yaratdi, chunki inson o'zidan bo'lgan jinsga talpinadi. Inson loydan yaratilib, uni jufti shishadan yaratilgandaydi, loy bilan shisha kelishmasdi. Ya'ni bir-biriga ya'ni tortilmasdi. Qovurg'adan nima uchun yaratdi? Qalbiga eng yaqin joydan yaratdi. Mana shunga o'xshagan falsafalarni aytadi Islom falsafasi. Va Havvo bilan Odam alayhissalom shunday yaratildi. Ular jannatda yurdi. Endi o'sha jannat haqida ham butun musulmonlarga qiyomatda va'da qilinayotgan jannat emas u. Alohida jannat bog' degani o'zi. Bir bog', u qayda edi, qanaqa edi, u haqida tafsilot yo'q. Lekin bizni islom ulamolarimiz u jannat alohida jannat deyshgan. Alloh taolo uni yo'qotib yubordi keyin deyshgan. Va o'sha jannatda bir daraxtdan boshqa narsadan iste'mol qilishga ijozat berdi. Odam bilan Havvo onamiz o'sha joyda rohat yashashdi. Keyin shayton azaldan dushman edi. Odamni yaratilgan kunidan dushman edi shayton. U aslida boshqa mahluqot edi. Alloh taolo keyin uni shayton deb nomladi. Shayton bu mardud degani, ya'ni inkorchi. Qiziqroq gapdi. Inkorchi, esingizda tursin, bu gapni eslataman sal turib. Shayton nimaga inkorchi? Keyin shayton kelib Odam alayhissalomga aytdiki, "Mana bu daraxt san uchun nimaga taqiqlangan, bilasanmi?" dedi. Odam yo'q dedi. "Agar bundan yesang," dedi, "jannatda abadiy qolib ketasan," dedi. "Ana shu abadiy qolmasliging uchun bundan taqiqlangan," dedi. Odam jannatda Allohning rahmatida abadiy yasharkanmanman deb o'ylagan ishtihod bilan
Ya'ni o'zini fikri bilan undan yeb qo'ydi. Yegandan keyin taqiqlangan narsani yegan bo'ldi, jannatda noloyiq ish paydo bo'ldi. Ya'ni insondan axlat chiqishi boshladi. Chunki jannatdan axlat bo'lmaslik kerak edi. Endi mana shu yerda ham bir majoziy gap gapirishadi. İslam faylasuflari. Alloh taolo keyin Odam alayhissalotu vasallamni qilgan ishlarini o'zi biladi, lekin nimaga yeding deb so'radi. Men endi shu abadiy qolaman deb o'ylabman rahmatingda dedi odam. Tavba qilaman dedi. Endi dedi, dunyoga chiq, imtihon hayoti boshlanadi. Seni hayotda o'zingni zurriyotlaringni imtihon qilamiz. Qaytib yana menga kelasizlar dedi. Hisob kitob qilamiz, abadiy jannatga keyin kiradigan kiradi, qolgan qoladi. Kichikroq falsafa shu. Endi bering savolingiz. Endi bu ishonish shomasi bizga bog'liq. Da, bu tur gapingizni bo'ldim domla. O'sha joyda odam atı uzr so'raganmi? Chiqqandan keyin. Chiqqandan keyin, yer yuziga tushgandan keyin, yer yuziga tushgandan keyin odam alayhissalom yer Endimi? Endi yaxshimi? Endi. Endi yaxshimi? Endi ishlayaptimi? Jannatdan chiqqandan keyin istig'for aytgan. Odam alayhissalom yer yuzini boshqa bir tomoniga, masalan, o'sha ani Sri Lanka degan tomonlarga tushgan. Havo onamiz boshqa tomonga tushgan. Ba'zi asarlarda 200 yil bir-birlarini izlashgan ular. Arafat tog'ida ko'rishgan keyin. Odam alayhissalom haqida Qur'onda oyat bor. Robbana zalamna anfusana va illam tagfir lana va tarhamna lanakunanna minal khosirin degan duoni qilganlar. Robbana degani Parvardigoro bizni shu joyga yetadi domla. Xo'p. Uzr gapingiz. Xo'p. Shu joygacha yetadi. Mana savolimga ovozingiz eshitilmay odam atib uzr so'raganmi? Xudodan kechir bizni bilmay yeb qo'ydik deb yo'qmi? So'ragan. Yer yuziga chiqqandan keyin so'ragan. Endi meni savolim shundan iboratki, xo'p, Alloh shunday qilib ana qilib yemang, shu mevani shu daraxtdan yemanglar debdi. Keyin shayton yo'ldan uribdi. O'sha narsani Xudo hammadan ato yo'ldan o'ratganini, kak bu o'zi uchun o'zi isbot bor-da. Keyin uzrim so'raganda odam tomda qarasa, kechir bizni, bilmay qilib qo'ydik deganda, keyin yerga binatib yuborganda. Yo'q, yerga oddiy inson hayotidan misol qilib olsak. Mana xato ketyapsiz-da. Yo'q, siz xato to'g'rilab qo'yasiz-da. U jannatda turib uzr so'ramagan u. Yer yuziga tushgandan keyin uzr so'ragan. Farqi bor-da. Yerga tushgandan keyin dedim, 3 martalab, 5 martalab qaytardim. Zapsda turibdi mana, jonli efir ketyapti Facebookda, Instagramda. Yerda tushgandan keyin ko'rmaydi-ku, qanday xabar bor? Yo'q, Xudoni jannatda ham ko'rmaydi. Shunday monga qarab uzr so'raganmi? Alloh uni yaratganligini biladi. Mana shu falsafalarda, ya'ni boshlang'ich tushunchalarda bo'shliq borligi uchun mantiqiy uzilish borda sizda. Siz Alloh subhanahu va taoloni inson ko'zi bilan ko'rishi mumkin emas yer yuziga tushgandan keyin. Inson, ya'ni moddalar bilan aloqaga kirish. Uzr so'ragan yerga tushgandan keyin deyapman. U jannatda yurgan paytida bu xatoni qildi. Xato qilganligi uchun Alloh taolo uzr so'ragan deyapman. Masalan, yana Timur eng aziz mavzuda o'tib o'tsa. Chuqurlashmaylik domla, men unday chuqurlashib bitta so'zingizdan ayib topib, qayroq ushlab olmoqchi emasman. Men aytmoqchi bo'lganim, Alloh shuni bilgan, shayton yo'lda, umuman shayton nima qilib yurgan jannatda u Xudoni ishonchini qozonmagandan keyinda misol. Yo'q, siz tushundim. Yo'q, o'tkizmang-da, o'tkizmang, javobini oling. Yo'qdan bitta misol keltiraman-da. Siz javobini oling-da, siz bitta misol keltiraman-da. Xo'p. Gapni bo'lmang domla, savolimni tushunib olasiz, keyin javob berasiz. Bering, savolni tushunarli bo'lsa. Hayotlar ham bo'lsa, bitta katta bog'is bo'lsa, o'shaga qandaydir meva bo'lsa, kimdir kelib yesa-chi? Hatto odamzotda odamgarchiligi bo'lsa,
kechirib yuboradi. Voy brother, biroq ustara bo'lgan, desa mayli bitta olma emas, mana bitta olma berdim deydi. Endi misol tariqasida olma deyapman-da. Kechiradi-da. Nimaga xudo shuncha deb hammasini bilib yana. Shayton yo'ldan urganini bilib. Buni qayta nakazanya sifatida yerga tashlayapti. Sınav degan tomoni ham bor. Sınav deyiladi, umuman olgandagi sınav bo'lgan taqdirda ham. Kim gapiryapti? Hamma narsani bilib turib. Oxirini ham, avvalini ham, oxirini ham biladi. Xo'p. Qanaqasiga u sınav tushunmayapman deb. Ham bilib. Yo'q, tushunish uchun boshida aytdim-ku, shayton o'sha inkor qiluvchida, inkor qilsangiz hech narsani tan olmaslik imkoniyati bor. Lekin insof bilan samimiy eshitsangiz insoniy mantiq bilan tushunsa bo'ladigan ko'p narsalar bor. Birinchidan, Alloh taolo odam emas. Odamlarga qo'yilgan mezonni Alloh taologa qo'yilmaydi. Alloh taolo haqida Qur'oni Karimda laysa kamitsi hech shay. Men odam bilan misol keltirgan sababi, donlar odam bilan misol keltirganim sababi, odam qandaydir odamgarchilikdan kechirsa, Xudoni kechirishi cheksiz bo'lish kerak, aqlga sig'maydigan darajada. Qahri ham bor-da, qahri ham bor. Bu yerda boshqa narsa bor. Alloh taolo kim aytdi sizga? Siz Allohmisiz? Alloh nomidan gapirishga. Siz javob eshitmayapsizlarki? Qani madaniy suhbat? Shunga qo'shib berib ketasiz-da. Qani madaniy suhbat? Qani madaniy suhbat? Men hamma savolga javob beraman, bemalol olma. Ertalabgacha gaplashaman xohlasanglar. Unga zaryadga qo'ying. Zaryad. Qarenda bitta olma uchun kechirmaydi-da odamlar. Unaqa narsa emas, unaqa emas. Noto'g'ri-da, singlim. Eshitvoling, nomni uzib to'xtating. Noto'g'ri-da, noto'g'ri. Siz falsafani kechiradi, pedofiliyani kechiradi. Nega shirk kechirmaydi? Keyin bitta olma uchun tashavvuratda butun insoniyatni gunohini kechiradi. Bu mantiqsizlik haqiqatan. Sizdagi mantiqsizlikda. Sizdagi mantiqsizlik. Asli tagida mantiq turibdi o'zi. Islomiy filosofiyada. Yo mantiq. Islomiyada mantiqsizlik ko'p, lekin islomiy filosofiyada juda ham mantiqsizlik. Men aynan islomiy filosofiyaning mantig'i bilan ertalabgacha bahs qilaman xohlasangiz. Ertalabgacha. Sizlar dunyoni o'zidan o'zi bo'lib qolgan. Savol savol yo savol beryapsizlar javob olmayapsizlar-ku. Savol beryapsizlar javob olmayapsizlar-ku. Yo jonli ketyapti, hammanglarni eshitib turibdi. O'zbekcha gapirayotgan ateistlarning madaniyatini hamma ko'rib turibdi. Birinchi o'rinda bismillah. Mayli, birinchi o'rinda siz savolga iloji bo'lsa oddiy javob bering. Nimaga menga oddiy javob berishim kerak? Siz menga aylantirib, kasha malasha qilib savol beryapsiz. Sizni savolingizni to'g'rilamasdan oddiy javob berib bo'lmaydi. Hech qanaqa cho'tki emas. Hech qanaqa cho'tki emas. Alloh taoloni odamga misol qilyapti. Qattiq cho'tki savol. Qani men gapirganim yo'q, qanaqa aylantiraman? Men gapirganim yo'q, qanaqa nimani aylantiraman? Argumenti faktni savolni to'chni qisqa cho'tki javob berish kerak-da uning uchun. Savolinglarda mantiq yo'q. Uzun minbar gapirasizmi? Buni Abror aka, assalomu alaykum, formayasiz. Alaykum assalom. Biz siz bilan kecha gaplashuvdik soat 11:00 da, o'ta aynan siyosat va din haqida gaplashuvdik siz bilan. Sizga gapirayotgan joyimda qaysidir chatda meni ovozimni o'chirib qo'yishdi. Meni guruhdan chiqarib olishdi, okay? Kechiring, sizda bo'lsa kerak. Gaplashganimiz. Esimda bor, yozuvda turibdi hammasi siz bilan nima gaplashganlarimiz. Siz tuhmatlarni qilib, tuhmat odamlarga umumiy tuhmatlarni qilyapsiz-da. Akajon, men tuhmat deganim yo'q. Tuhmat qildingiz. Men adiktiv tarafdan qaradim. Obyektiv deb o'yladingiz. Yo'q. Siz aytdingizki, imomlar qo'rqadi, haqiqatni ayta olmaydi dedingiz-da, masjiddan men ham imomga qarshi gapira olmadim dedingiz. Siz bilan gaplashganimiz turibdi. Sizlar hozir savolga javob olmasdan turib yangi mavzu ko'taryapsizlar. Maqsadingiz nima? Butun boshli mana 1000 dan oshiq Instagramda odam kutib turibdi. 1000 dan javob olmoqchiman. Men boshqa odam bilan gaplashyapman hozir. Men boshqa odam bilan gaplashyapman hozir. Yo'q, men hozir chiqib ketaman. Yo'q, men boshqa odam menga savol bergan.
Yo, siz xohlasangiz keling meni ofisimga yuzma-yuz jonli qilib gaplashamiz siz bilan. Siz gapingizga javob bera olmadingiz kecha. Mashhadda gaplasha o'ring mana bu unga ham imkon kelmadi. Menga savol bergan odamga javob beraymi yo'qmi? Qanaqa kashamalashasizlar? Savolingizlarga javob olasizlarmi yo'qmi? Kasha bo'lyapti. Kasha bo'lyapti. Mi? Mavgli baqirdimi? Mahbubi va Qodir Hasanov ikkalaringlar gaplashib olinglar. Nima degani? Birinchi savolga nima bo'ladi? Birinchi savolga qani savol javobimiz? Yo'q, men savol beruvdim, javob bermayapsiz-da. Nimaga men javob beryapman, to'xtatib yangi savol berishyapti. Javob beryapman, to'xtatib Bahodir degani kirib olyapti. Iloji bo'lsa shunday bir nechta so'z bilan javob bering. Javob beryapman, javob beryapman. Shunday yaratgan Xudo. Gapimni eshitgan odamni shunday yaratgan Xudo. Kechiruvchi odamlar bor-da hayotimizda hozir ham. Masalan, nimadir bo'lsa seni kechirdim deydi, qarzingni kechdim deydi. Odamgarchilik bor-da odamlarda misol. Odamgarchilikni undan ham 1 million barobar yuqori bo'lishi kerak. Kechirish kachtvasi, kechirish xislati. Xo'p. Nima uchun kechir, men shuni nima deyudim? Mayli bir marta xato qilsan, keyingi marta qaytarilmasin deb. Nimaga shaytonni chiqarib yormagan xalaq qilmasin deb. Bu hammasi hikmat. Mana eshitmayapsizlar. Mana eshitmayapsizlar. Hech yomon narsalar bo'lib ochdan o'lib vaynalar bo'yotibdi-da. Jumovoy aka. Jumovoy aka, unaqa demang. Unaqa demang. Robinzon Kruzo Jumovoyni topib olganda Jumovoy bilan gaplashadi-yu, shunaqa gaplashyapman sizlar bilan. Jumovoy aka, siz o'ylagan kichkinagina oroldan tashqarida katta dunyo ham bor. Sizni falsafangiz bilan hammani kechirishga Alloh majbur emas. Alloh odam alayhissalotu vassalomni shaytonning vasvasasi bilan o'sha narsani yeb dunyoga chiqishligini bilardi. Bu imtihon hikmat dunyosi edi. Odam dunyoga chiqmasa, siz men tug'ilmas edik. Odam jannatda yuraverardi. Siz bilan meni dunyoda qiyomat nimaga eshitmayapsiz? Nimaga eshitmayapsiz? Savolingizni eshitib bo'ldim men. Nimaga oxirgacha eshitmayapsiz? Nimaga oxirgacha eshitmayapsizlar? İnternet yomon. Kimdadir bo'lsa chiqib ketinglar. Bolla chiqib ketsa. Savol berib, ustiga savol berib, bunaqa ketaversa bo'lmaydi. Birda. Ikkita, okay. Shu kimi? Parol yetdi. Ko'rinib turibdi. Bemalol. Kim majbur deyapti? Xohlasangiz maymunga turmushga chiqing. Xohlasangiz maymunga turmushga chiqing. Kim sizni ushlab turibdi? Majburlayotgani yo'q sizni. Savol berganda madaniy javobni eshitish kerak-da. Savol beryapsizlar, javob bersam bittasi kirib yangi savol beradi. Uni alohida mavzu qilamiz xohlasangiz. Mana yangi mavzuga sakrashinglardan chunchuq chiqdi. Kim aytibdi bo'ysining deb? Og'irligi tushmasligi kerak. Hech kimga og'irligi tushayotgani yo'q. Hatto bunga taqdirda ham o'zimizga o'zimiz javob beramiz. Nima kerak bor bu bahslarni? Kim sizlarni majburlayapti? Har kimni o'zini yashashi tarzi yashash. Bemalol xohlagan axlat yeb yashasin, xohlagan toza hayot tanlasin. Hech kim majburlamaydi. Hech kim majburlayotgani yo'q. Savol beryapsizlar. Javobinglarda. Odamlar bitta bo'lmaganda 11 yillik ta'limni xuddi shu bilan o'tkazmasdi butun dunyo bor-ku. Nima uchun o'zgartirib odamlardan yaratilgan Xudo yaratganda fizika, matematika hammasi shunday bo'lardi. Mantiqingizga qoyil. Mantiqingizga qoyil. Nima maqsadi odamlarga? Mantiqingizga qoyil. Shuni tushunmayapman-da. Savol bersanglar javob beryapman, javobni eshitolmasdan yangi mavzu ko'taryapsizlar. Sizlarning madaniyatsiz ekanliklarini, ilmdan ancha uzoq, fandan ancha uzoq ekanliklarini ko'rsatish. Kitobda ham Xudo
Xudo qilgan degan joyi yo'q. Shuning uchun biz Xo'p, sizga savol, sizga savol. Dunyo qanday paydo bo'lgan? Haqida gapirmasa deb bor, qo'yinman ketdim. Dunyo qanday paydo bo'lgan? Bo'lmasa. Abubakar mash savolim yana bir marta. Musulmonlar ham. Dunyo qanday paydo bo'lgan? Siz bemalol aytasiz, savollaringizga javobni Google'da bor. Kitobda bor. Butun dunyoda savolingizga javob bor-da. Majbur emassiz. Siz hech narsaga ishonishga majbur emassiz. Shayton yo'q narsa. Shayton bo'lganda u haqiqatdan kelib quloqingizga tayyor gapirardi. Sizni ham sizni ham vijdoningiz yo'q desan xafa bo'lasizmi? Sizni ham sizni ham sizni ham keragi yo'q. Sizni ham vijdoningiz yo'q desan, vijdoning odamning nima deydi? Nima keragi bor? Biz savollarimizga javob topib bo'lganmiz. Biz savollarimizga javobni bilamiz. Bo'lmasa bermang savol. Nimaga savol beryapsiz? Kev olib, yer bilan bitta qilib, atislar maymunlar. Butun olam, butun odamzotda bitta hujayradan yaratilgan narsa. 4.5 milliard yillik. Kim yaratgan o'shani? Kim yaratgan? Sizning fikringizga unchalik qo'shilmayman, chunki mana shu jamiyatda yashab yuribmizmi? Mana shu har bir mana shu jamiyatda yashab yurgan fikr sizning atrofingizni o'rab o'tirgan odamlar hisoblanadi. Har bir sizning atrofingizda o'rab o'tirgan odamlarni fikri bilan birda bo'lmasa birda siz duchor kelasiz. Mana shu sababdan har bir odamning fikrini eshitish menimcha to'g'ri bo'ladi. Eshityapmizda javob beramiz desak, aylantirib tashlashyapti-ku. Bomba portlatayotganimiz yo'q. Demak, atis bo'lish har kimning erkin tanlovi. Albatta, albatta. Biz yana qaytib aytayapman. Biz musulmon o'laroq biz vijdoniy hech kim majburlamayapti-ki sizni. Siz hozir Ovozim eshitilmayaptimi meni? Signal vaqti kelmayapti, gapi kelmayapti Mahbubina. Eshitilmayaptimi ovozim endi? Alo, eshitilyaptimi ovozim? Eshitildi, eshitildi. Yo, eshit, meni ajoyib sizlar lol qoldirasizlar-da, sizlar savol beramiz deyapsizlar, gaplashamiz, meni taklif qilishyapti, kirib savol bersa eshitib turibman, javob berishni boshlasam 5ta, 3ta, 4ta u yoq bu yoqdan yangi mavzuni ko'taryapsizlar. Eshitilmayapti umuman. Mana endi eshitilyaptimi? Endi eshitilyaptimi? Eshitilyaptimi endi? İnternet maşına doğru buldu da bizdeki. Şimdi işte yaptım avazımız. Alo. Wi-Fi yok muydu abla? Wi-Fi var. Wi-Fi ile niyem... Sık varamam hazır. Nima gibi buna kapıldı Wi-Fi'larımız? Yo, Xudo xohlamayapti mı gapi? Maskara kimi? Yok. Maskara kimi? Kesat şu iz boşlaydı. Ben kesat kendim yok. Ben kesat yetkenim yok. Kanki de gapi yapı. Ben kırış yapı lan. Cunup'tan boşlaydı gapi. Ha, junub sila yo'q, sila sila er xotin munosabatida lekin cho'milmaysizlar yo'q. Siz ham junub bo'lasiz. Oddiy logika bilan odam qo'ynaydi, bo'ldi. Xullas, surasini 3 marta o'qib, bu ahvolini xullas ateistlarning ahvolini o'zi ateistlarning ahvoli ma'lum. Qaysi savol bilan qolib ketdi, paketdi. Bo'lsam meni ovozni o'chiraman. Ateistlarning ahvoli ma'lum edi o'zi. Odam ilm fandan, bu mantiqdan gapirmasin. Nimaga gapirmasa ekanman? Nimaga? Sizlar hozir, sizlar hozir vijdon erkinligi, xohlasam maymun, maymundan ateistman desalar bo'ladi-yu. Men gapirsam bo'lmaydimi? Ateistlarning ahvoli shu. Sizlar madaniy suhbatga ham kuching yetmaydi. Chiqarib yuborishdi. Karvar işte, bunlar uzun. Saval verip, savalıge cevap alarken başarası açılıp kalıyetkenliğini kurganı için provokasyon klişe. Tutup eşitesi ki saval verdirip klişe.
cevabını alaman dese, şimdi halat yaxşı tamamen özgürse çıkar var yaptı. Hop. İnternet başlı zavdalar eken. Bunda yaxşı işle yaptı, bu işleme yaptı. Ne işte var? Sizde Wi-Fi var mı hala? Hemen mi çıktık ya? İki tane hala sen hala. Emre'ler iki götür resmi gelmiyor. İki götürdük de hala bulundu. Bana yakışık şey yapıyordu. Bir götür mü? Mamı iki de döktü de zor işte Instagram. Hemen sattık da şey var ya. Ulan. Abone ol ki eşit attım ama sen. Eşitleyemem, lakin sizler savalga cevap vermeyeyim. Abi orada ki, yapayım, Yasin oku yapsın diyeyim. 33 Mert oku, dua kuvarayım, ama bir şeyler biter. Bu bir bilen, Bahadır Hasan, geçe gibi savalı kapı etmişsin. Yani bir ispatlasın bu, öyle ki. Hayınla olaya geldi, video üstürüp. Ne ben ispatlayayım? Nobel mükafatını Nobel mükafatını hainlerge berilyapti. Yusuf Zay hain. Oşenge berişti. Bo'pti, qaray, u Nobelni qo'yib tur, iltimos, serozni. Nobeldan hozir muhim olasi 10000 yil yaralganiga. Si vahima keldi qaytdan. Vahima emas, tarix bu. Tarix, ilmiy tarix, mantiqiy tarix. Siz qattan bilasiz, siz qattan bilasiz. Sizda inkor bor xolos. Inkor bor, inkori bor, madaniyati yo'q, debatni yaxshi tushunmaydigan, ilmiy saviyasi yo'q odam qana qilib tan oladi, tushunadi. Oyi 2 ga yor bersa ham siz, ya bu bo'lmagan gap deydigan toifadan. Tahlil qilib bersangiz tushunarli bo'lardi. Tahlil qilishga qo'ymadinglar-ku? Tahlil qilishga qo'ymadinglar-ku? Sizlarni madaniyatingizni minglagan odam kuzatib o'tiribdi. Abror aka, men sizga musulmon sifatida hozirda sizga savol. Bering savolingizni. Ateistlarning guruhida bering. Savolni bergandan keyin, javobni eshitishni ham bilinglar, xo'p? Bering savolingizni. Xo'p, kecha bergan savolimni yarimidan adminlar o'chirib qo'yishdi. Bering. O'tgan paytim gapirish qo'yishdi. Bahodir Hasanni o'chirmanglar, bering. Savolingizni bering. Bo'lib o'chirishgani yo'q, bitta o'chirish. Bo'ldi, siz bilan gaplashamiz. Yuqoridagi odamlar atpadayt. Uxladi hammasi. Endi sizga savol. Siz bering savolingizni. Hurmatli so'z berganingizga uchun rahmat. Men sizga musulmon sifatida kech savol berdim. Yo'q, siz orqa sevarlar sifatida savol berdingiz. Bahodir, orqa sevarlar sifatida savol berdingiz. Men isbotlab berdim sizga. Orqa sevarlar. Nima, jamiyat kelajagi uchun, jamiyat kelajagi uchun qayg'urgan bu orqa sevarligiga kiradimi? Qayg'urgan ko'rinadi. Orqa sevar ham chiqib olib shunaqa dedi. O, Miraziz Bozorov ham jamiyat uchun qayg'uryapman men. Millat uchun qayg'uryapman men dedi. Agneshka ham kelib shunaqa dedi. Jamiyat uchun qayg'uryapman, millatni dedi. Tushundingizmi? Bahodir Hasan, savolingizni bering. Bering. Savolingizni bering, hali ham shu bor, bering, o'cha kechagini, kecha nima bo'lgani bizga muhim emas, savolni bering. Savolni bering. Bo'pti. Millatimiz arab madaniyatiga ta'qib qotgani bu noto'g'ri narsa emasmi? Qachongacha masalan o'zimizning madaniyatda o'zimizning tarixni unutamiz-da, arablarning madaniyatiga qiziqib, ular o'zimizning madaniyatni umuman esdan chiqaraveramiz. Bu orqa sevarlar gapmi yoki bo'lmasa orqa sevarlar degani kimni nazarda tutasiz? Orqa sevar degan bo'ldi mi savol? Men filologman deyman sizga. Filolog degani orqa sevar deganimi? Yo'q, hozir siz nechta savolni beryapsiz-da, hammasiga menga bitta javob ber deyapsiz. Qaysi savolingizga javob beray? Shu arablar haqida bir savol berdi-yu. Xo'p, arablar tarixini kim qiziqyapti ekan? Men qiziqaman. Siz qiziqsangiz, boshqalarda nima ayb? Biz arablar tarixiga qiziqayotganimiz yo'q. Biz dinimizni, islom dinini, arab tilida nozil bo'lganligini hisobidan arab tilini o'rganamiz. Lekin biz islom dini faqat nimaga eshitmaysiz? Nimaga eshitmayapsiz? Qani sizda madaniyat, qani filolog? Qani filolog? Kecha ham shunaqa qilganingiz uchun odamlarning jahli chiqdi. Sizga javob beryapman. Filologlarni aytmadim. Yolg'on gapiryapsiz. Filologlarni aytganim yo'q.
Siz filolog bo'lishingiz mumkin, lekin sizni savolingiz orqa sevarlarning savoli. Javob eshitasizmi yo'qmi? Gapiring eshitaman. Hech kim arab tarixini o'zbeklarga tiqishtirishga haqqi yo'q. Men ham qarshiman unga. Hech kim o'zbek xalqini arab parast qilishga haqqi yo'q. Agar siz mana shu gapda nimaga sizlar arab parast qilyapsizlar O'zbekistonni desangiz, tuhmat qilyapgan bo'lasiz. Bu provokatsion savol va bu savolni asosan bizga orqa sevarlar berdi shu kungacha. Biz nima uchun arab tilida Etiyop bu yerda orqa sevarli. Orqa sevarlar. Yo, orqa. Niyati o'tirib qoldi. Yo, ateistlarning aksariyati orqa sevar u. Ha, musulmonlarda orasi yo'q, masalan, to'q deydi mana. Islomda yo'q. Orqa sevarli. Islomda yo'q. Bu so'z bilan ko'rdinglarmi madaniyatingizni? Savol beryapsizlar-da, javob eshitishlikda. Davlatlarda bu odatiy hol, yosh bola bilan shu ishni. Yo'q, yo'q, o'ldiradi. Eronda qo'lga tushsa o'ldiradi. Uni nazarda tutayotganim yo'q. Siz orqa sevar, orqa sevar qilib o'yingizni anu madaniyatlikni ko'rsatmayapsiz, bilib turibmiz gap so'zingizdan kimligingiz. Yo'q, siz bilasizmi, bilmaysizmi? Savol bergandan keyin javob eshitishi madaniyati bor-da. Sizlarga tegib ketayotgani uchun jittillayapsizlar. Jittillamasdan eshitinglar oxirgacha. Bahodirmi kim? Bahodirga javob beryapman men. Eshitinglar. Arab parastlik qilish bizda yo'q. Biz o'zimizni tilimizni, madaniyatimizni, o'zligimizni, tariximizni har doim millat o'ngida yoritib borish kerakligini aytamiz. Arab parast degan gap noto'g'ri narsa. Arab parastlik, arablar Qur'on arab tilida nozil bo'ldi. Arab millatiga nozil bo'lgani yo'q. Lekin Qur'onning tatbiqi, haqiqiy mohiyati boshqa o'lkalarda ochib berildi. Xususan hadis bo'yicha Imom Buxoriy qattan chiqib keldi. Bizdan chiqib keldi. Fan masalalarida Beruniy qattan chiqib keldi. Farobiy qattan chiqib keldi. Agar Turkiya xalqlar arab tugul hech narsa qilmadi, sizda arablar madaniyati ham bir nimasi ham yo'q. Turkiya xalqlar islomni qabul qilmaganda yer yuzida islom dini tarqalmasdi. Buni nima aloqasi bor? Meni chunki islom dinini asosan biz tarqatib berganmiz. Uni buni hamma biladiki, demak demak arab parastlik, arab tarixi degan gaplari tuhmat ekan. Bahodir, o'zingizlar isbotladinglar. Yo'q, arab parastlik ko'chada bo'layotgan voqealarni juda ham katta farqi bor-da. Siz hozir mana qarang-da, bitta narsa. Siz o'zingizni kim sifatida hozir aniq qilasiz? Bloger sifatidami yoki kim sifatida aniq qilasiz siz? Aniq qilasiz nima degani? Aniq qilasiz degani nima degani u? Men musulmonman. Musulmonman. Islom. Yo'q, men bloger emasman. Men musulmonman. Islom ta'limoti. Instagram, YouTube'ingiz bormi? Kanallaringizda odamlar soni ko'pmi? Qanaqa sizga bloger bo'lmaysiz? Qanaqa bloger bo'ladi? Kim aytdi bloger deb? Yo'q, qaray, internetda mana sizning auditoriyangiz juda ham katta. Katta bo'lsa bloger bo'lib qolmaydi-ku. Kim bo'ladi u? Sohani mutaxassis. Men sohani tarixmi, falsafami? Sizlar hozir qiziq bo'lyapti-da, mana savol beryapsizlar, javob berar ekanman, yarmidan kirib bittaylar yana xalaqit qilyapsizlar, ikkinchilar xalaqit qilyapsizlar. Yo, nimaga javobni eshitish kerak-ku? Qani sizlarda tolerantlik? Qani tolerantlik qani? Bir soat gapirganim yo'q-ku, menga 5 ming savol beryapti, 5 ming javob beryapti. Qanaqa katta ko'p gapirdim. Sizni profilingizni kuzatdim, o'sha yerda sizni. Nimaga javob eshitmaysiz, Bahodir? Nimaga javobni? Nimaga javobni? Javobni nimaga eshitmaysiz, Bahodir? Hozir sizga savol bersam, yarmiga meni ayblayapti. Siz javobingiz bilan meni ayblaysiz, tuhmat qilasiz menga. Qanaqa siz tuhmat qilyapsiz? Qani arab parastlik deganingiz? Qani sevarlar dedilar? Orqa sevarlarni savolini berdi, isbotlayapman. Yo'q, orqa sevarlar. Aksariyati orqa sevar. Ateistlarni aksariyati orqa sevar. Isbotlab beraman. Isbotlab beraman. Diniy tushuncha bilan bu sektor orientatsiyani farqi bor. Musulmonlar madrasada bir-birini itarib yurgan. Bu 100 yil oldingi tariximizda ham bor. G'afur G'ulom Qodiriy asarlari shu yoritib berilgan bular.
agar suhbatni yozayotgan bo'lsangiz, menga siz tuhmat qildingiz, premoy, meni shaxsiyatimga tekkanligingiz uchun. Kimsiz siz, shaxsiyatingiz? Kimsiz? Shaxsiyatingiz kim sizdir? Men O'zbekiston. Yo'q odamsiz siz. Siz O'zbekiston fuqarosi bo'lsangiz, sudga bering. Yozuvda turibdi, sudga bering meni. Normal odamlar gaplashmaylar, bu betarosa bo'lamiz. Beparosa? Siz menga to'g'ridan to'g'ri javob qilinglar. Siz menga to'g'ridan to'g'ri savol beray. Urushdan jar qilmayman, bitta savol beray. Savol bermang, kerak emas. Savolingizning javobini Google bor, boshqasi bor izlab topa olasiz. Domla ochiqchasiga provokatsiya qilyapti. Orqalaringizda to'xtab turing. Provokatsiya? Bali yig'yapti. Axloq bo'lmanglar. Bu narsaga tushmanglar. Aliq emas. Faqat domla. Savol bermang, kerak emas. Bir o'ylab ko'rsin, miyasiga borsin deb savol bermoqchi edim. Beringlar, savol beringlar. Bittangiz gapiring, ovozini o'chiring. Bahodir Hasanov, siz turib turasizmi? Umuman eshitib bo'lmayapti sizlarni. Sizlar savol berib javobini eshitasizlarmi, yo'qmi? Qanaqa odamsizlar? O'zi odam. Qiziq emas. Yo, sizga aytmayapman, sizga. Yo, savol berishyapti-da. Savol berganlarga javob berishimiz kerakmi, yo'qmi? Mana shu chatga qo'shildingiz. Mana shuni men bilmoqchiman. Chunki taklif qilishdi, taklif qilishdi. Nima deb taklif qilishdi? Mana sizlar ahmoq, ularga Allohni taniting deyishdi. Yo'q, bahsga mana shu chatga kiring deyishdi. Bahslashib nimani hal qilamiz, domla? Biz O'zbekistonning muammolarini hal qilmasak, birorta Amerika ochmayotgan bo'lsak, bitta davlatda yashab turib bir-birimizni urishamizmi? Yo'q, urush. Kim aytdi bahs? Kim aytdi bahs qilsa urushadi deb? İlimimiz köpeymesi, nima bulması, nima gereği var. Bir kuda vaxtımız ketadi, megabaytımız ketadi. O kampanyalarını boy kılamız çiftliyiler. Bizge nima faydası var? Hop, sizge faydası yok. Sizge faydası yok. Lekin köpçilikke faydası varlığını. Köpçilikke. Köpçilikke faydası varlığını eğitip veremem. Sizge faydası yok. Nima faydası var? Saval verdiğiniz cevap vereyim mi? Yo, ateistlarga ham foydasi bor. Ateistlarga qiziqib turganlarga ham foydasi bor. Javob beraymi? Eshitasizlarmi? Qani madaniy suhbat. Maqsad nima? Maqsad ateist guruhlariga qay darajada saviyasiz, qay darajada g'oyri, anti, ya'ni tolerant odamlar yig'ilib olganini ko'rsatish. Anti tolerantlarni ko'rsatish. Ahvolingizni hamma ko'rib turibdi. Majbur bizni tolerant bo'lganmiz? Yo'q, majbur emassiz. Siz maymunga ham turmushga chiqavering. Men majburlayotganim yo'q. Ko'rsatyapman odamlarga. Odamlarga ko'rsatyapman. Mana maymunga turmushga chiqishni istaydigan darajadagi odamlar, orqa sevarlar, mana shular deb ko'rsatyapman. Bu foydasi bor. Qiziqib turgan odamlarga, ko'pchilikka foydasi bor. Juda ko'p odamga foydasi bor. Avvalgi bahsdan keyin taxminan 20 ga yaqin bola menga yozdi. Ular aytdiki, ular aytdiki, ateizmning botqog'iga botishimga ozgina qolgan ekan. Rahmat, tashakkur deyishdi. O'ylagan narsasi nutqiga ko'chdi. Nutqingizga ko'chyapti, ko'rib turibsiz. Qissasimi nevarasiga bir 60 yashar odamdan sovchi kelsa qanday reaksiya qilar ekan, ha? Mana shu ham bir keling shu mavzuni savol. Keling, qizingami 9 yashardagi kelsa, hali aqli rivojlanmagan, o'zini tanimaydigan kishiga 50 ga 60 yashar boboy kelib, men uylanmoqchiman, ko'ngil qo'ydim desa, mana eshitib turinglarga ham savolda o'sha primoylarga. Qanday reaksiya qilasan? Uyinga keldi. Baholatki bunga din ruxsat bergan. Din ruxsat bermagan. Kim aytdi ruxsat bergan deb? Kitobda bormi? Balki turmushga bering degan joyi. Yo'q, bunaqa joy yo'q. Bunaqa joy yo'q. Sizda 9 yoshda voyaga ana nima deydi? Xohlagan paytda berib yuboraladi, domla? Yo'q, qayerda bor shunaqa? Islomda yo'q u. Nimaga nikohda qizdan so'raladi? Savol sizga. Shariatda nikohda qizdan so'raladi. Siz shu odamga turmushga chiqishga rozimisiz? Hech qachon Islomda unaqa gap yo'q. Xalq majbur emas zombi bo'lgan. Shariatda yo'q unaqa gap. Shariatda unaqa gap yo'q. Sizlar shariatni bilmaysizlar, sizlar orqa sevarlar yozib bergan narsani islom deb o'ylaysizlar. 9 yoshli qiz haqida men bahs qilishga tayyorman, lekin savol berib javobni olmayapsizlar. Sizlarga o'sha LGBTni tarafdorlari yozib bergan narsani o'qib beryapsizlar. LGBT da
Ha, ne tanıldınız? Rahmet tanıldınız ki. Rahmet tanıldınız ki. Kanaka masalı, kanaka masalı. Kanaka dolar alasız. Ben hayatta kurgan, ben hayatta kurgan, hayatta kurgan Uzbek ateistlerini singari hayatı har adamı kurmagan ben. Diğerli hammaylarını hayatı ileride istirab var. İstirab var. Oy bu paşanı kapı cüdyen muhum devize gibi var. Burası tekip git. Bu bizi bilmemiz kimliğine. Hapı bu misli. Ne normal bir adam. Bunu kolik göz kursa çıkıp psikiyatriye kursa çıkıyor buna. Bu tüpü yala bir gen abi bu. Tüpü gini yem yalayım ben diyen adam. 9 yaşlı kızın halası hoş 60 yaşlı gen bir arada şahiyat bu içi. Qani shariat bo'yicha? Qani shariat bo'yicha? O'sha shariatda yozib qo'yilgan. Qani yozib qo'yilgan? 9 yoshda berilsin deb. Qani qatta berilgan? Keltir. O'yiz bilmaysizmi o'yiz? Yo'q, men bilganda unaqa yozilmaganda, sizlar tuhmat qilyapsizlar. Nima deb yozilgan? Nima deb yozilgan? Aytingchi, qatta. Yo'q, yo'q, sunnat emas. Musulmonlar sunnat deb o'ylamaydimi? Sunnat emas. Yoki Afg'oniston yoki boshqa. Qanaqasiga sunnat emas? Sunnat emas. Ruxsat verilgan-ku, to'g'rimi? Yo'q, 9 yoshga turmushga bering degan buyruq yo'q, ruxsat unaqa yo'q. Shariatda yo'q unaqa narsa. Nima bo'ldi? Onangizni eslab qoldingizmi? Bu onangizni eslamay bu ko'pchilik ichida. Adezni esladim. Xullas, Facebookda mingga yaqin odam kuzatib turibdi. Instagramda 1.5 mingga yaqin odam kuzatib turibdi. Hech qachon ruxsat berilmagan. Olganda bu suhbatdan mana shu o'zimcha Yani çıkarım oldu. Hop. Aziz buralarlar. Burası. Yastanıp yotkanım için sizlerden özür sorayım ben. Beymanına oturup olayı dedim. Umumi ateistler. Doğrusundaki hulasalar aldığından kifayeydi. Ara arada ne dedim gap bu genedi. Sizler başka grup kekirip ularga söz vermediğinler. Dedi. Kançasını savol cevaplarını gördük. Endi bir kişi bana taşıyken eken taklif kılıp kirdim. Kirip kördüler. Saval beredi, madeni cevabı işte turgende. Ularını sırrı faş bakken ihtimali bulsun. Darra başka tamamdan hücum kılışadı. Bu haligi tirgi uçularının işi var. Bir çara bir mazlumu apkırı alışadı. Saval verip cevap verse ikinci saval beredi. Cevap verse üçüncü saval beredi. Ruhiy bosim o'tkazadi. Ruhiy bosim o'tkazmoqchi menga. Menga ruhiy bosimlar o'tmaydi bularni. Ba'zi yaqinlarimiz aytdiki, kerakmi shular bilan gaplashish? Deyishdi, gaplashmagan deyishdi. Lekin avvalgi suhbatimizdan keyin 20 ga yaqin ukalarimiz, yosh bolalar ateist guruhlarining o'sha tuzog'iga ilinish Arapasta turganini ve o'sha suhbatdan keyin voz kechib botqoqdan qutulganligini menga e'tirof qildi. Menga shu yutuq muhim. Mana shu yutuq muhim. Meni qo'ying shaxsimni. Men shu millat uchun bir xizmat bo'lsin deb qilyapman. Va inshaalloh ko'rdinglar, o'zlarini guruhlarga kirsagan ahvol shu. Provokatsiya qilishadi, savol berishadi. Islom haqida mutlaqo o'sha kimlardir yozib bergan narsani yodlab olishgan Google'dan qidiradi ateistlarni yoki missionerlarni islom haqidagi tanqidiy gaplarini o'qib olishgan ha islom shunaqa deydi savol berayotganda 9 yoshli qizni berishga buyurgan islom deyapti qatta buyurgan ko'rsat desiz ko'rsata olmaydi chunki unaqa narsa yo'q qatta aytgan 9 yoshli qizni ber deb Avvalam aytdik, har bir jamiyatda qizlarni balog'atga yetish yoshini o'sha joy belgilaydi, joy. O'zbekistondamiz, bugun mana hozir O'zbekistondagi qizlarni aksariyati 15 yoshda balog'atga yetadimi? Bizni muxtasar bu qoida turibdi. 15 yosh balog'at yoshi. Yetdi. Endi bizni hozir O'zbekistonda qonunchilikda 18 yoshdan nikohlasin deyaptimi? Ha, deyapti. Islom musulmonlar hozir 18 yoshdan oldin nikoh olayotgani yo'q. Qonunga amal qilyapti. Nikoh shar'iy mahkama sifatida qabul qilinaveradi-yu, uyga olib borib yashashlikka 18 yoshdan oldin uylanmayapti O'zbekistonda. Yolg'onchi bular, yolg'onchi. Amerikada boshqacha, Angliyada boshqacha, Xitoyda boshqacha. Musulmonlar yashayotgan joyga qarab, Afrikada umuman boshqacha. Afrika issiq o'lka, 9-10 yoshli qizlar o katta ayolga o'xshab qoladi.
va hatto Afrikada ayollar xatna qilinadi. Shu narsani biroz to'xtatish uchun. Ayollar xatna qilinadi issiq o'lkalarda. Nima sababdan? Ularda urf, shariat buyurmaydi-da, urfiy balog'atga yetishligini kechiktirish uchun. Shu masalada biroz sizlar bilan jinnixonani ko'rsatish uchun ko'rsatdim. Endi jinnixona hammaga ko'rish shart emas. Robinzon Kruzoni jumasiga o'xshaydi bular. Jumaboyga. O'zi yashayotgan orolni butun dunyo deb o'ylaydi. Vaholanki katta-katta boshqa qit'alar bor, katta boshqa joylar bor, ularni ko'rmagan. Jumaboy, meniki, seniki ketadi qilib yuraveradi bular. Jumaboylar, Jumaboy ham bularga biroz isrof ism, chunki bizda Jumaboy juma ismida ajoyib insonlar bor. Juma kuni ko'rishgan uchun Jumaboy deb qo'ygan. Bularni nima deish kerak bo'ldi? Shambaliylar deish kerak. Shambaliylar. Xullas birodarlar, sizlarni zeriktirib qo'ymadik degan umiddamiz. Endi suhbatimizni yakunlaymiz. Alloh nasib qilsa, yana yangi suhbatlarda sizlar bilan ko'rishguncha Allohga omonat bo'linglar. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.